O'tkir! Shu payt oldiginamdan chiqsa, yotganda yalpayib, bo'yniginang uzilsin, qo'lginam uzilib tushay dedi buni azoblardan. Nima qilib? Imtihonga tayyorgarlik ko'ryapman. Shu kitobni hurmati sanga indamayman. Agar boshqa narsa qilib o'tirganingda og'zi burningni qon qilib tashlardim san bolani. Kimdan alamim olsam ekan, otang qani? Dadasi! Zeboni qizi yana ikkita bolasi bilan qaytib kelib o'tiribdi. Yana nega pichillab gaplashyapmiz? O'g'lim o'qishga tayyorgarlik ko'ryapti. O'g'lim o'qishga tayyorgarlik ko'ryapti. Nima? Nima, ya quloqlari garangmi sizlarni? A, o'g'lim o'qishga tayyorgarlik ko'ryapti dedim, e? Ay, baqir chaqir qilavermangizsa kallang kirmayapti. E, turinglar, ketinglar-da, sizlarni meni o'g'lim тупой bo'lib qolmasin. Biri dilda, ikkisi yurakdaki. Mol ochdan o'lay deb o'tiribdi. Buni o'tirishini qara. Nima qilyapsan? Mental arifmetika o'rganyapman. O'rganyapsanmi qilib? 9 qo'shuv, hisoblab tez. 46 qo'shuv, 99. Necha bo'ldi? Necha bo'lganini bilmayman, endi o'rganyapman. Nega bunaqa qiliqlarni o'rgandimda? O'rgan, o'rgan. Shu ishlarni otang qilsa ham bo'lardi-ku. Dadasi! Konditsioner tashqari o'rnatilayotgan xoniga, televizor ichkariga. Voy olim bolam, nimani planini tuzyapsiz? Shu men uyga yetib o'qishga kirsam televizor, konditsioner ana shular şeyini ko'rib chiqyapman-da. Qanaqa? Shu kunduz tani o'qaqalar ishonch do'konlar dahshatligi beryapti, imkoniyat beryapti. 5 million so'mgacha bo'lgan mahsulotlar muddat to'lovga olsa bo'ladi. Telefonmi, smartfonmi, xullas talabaga kerak bo'layotgan hamma narsani olsa bo'ladi. Shartlari oddiygina, talaba guvohnomasi bilan pasport bilan borsa bo'ldi, shunday beraveradi. Qulay narxlarda olsa bo'ladi. Smartfonmi, bu telefonmi, undan tashqari trading xizmatlari ham bor, aya. Voy, qanday yaxshi. Shu qariganimda konditsioner xonada muzdekkinada o'tiramanmi deb orzu qiluvdim. Yasha bolam, o'qi. Men bir qo'shnilarga maqtanib kelay. Student bolam kelsa, hammalaring kulib kutib olinglar, xo'pmi? Ay, sizlar ham student bo'laman desanglar, qo'llaringdan kitob tushmasin. Akalaringni yo'lini bersin sizlarga. Voy, mana student bolam keldi. Voy, qarsak, qarsak, qarsak. Voy, aylanay. Nechi bal olding? 3. 300 deydimi? A? Yo, aya, 3 ball. 3? Voy, sharmanda! Ana Xitoyda zilzila 8 balli bo'lyapti. Bo'yniginang uzurgur. Ey, odamlar bir haftada 12 ball shtraf yig'yapti. Ey, sen nimaga 3 olasan? Bu yoqqa endi qayerga qochasan? Dadasi!